Sizga bundan komfortini topa olmadim. Agarda Xitoy mashinalardan zerikkan bo'lsangiz, maslahatim mana shu mashinani bosib olishingiz kerak, jigar. Pultlarini qarang komfortligini. Maslahatim o'sha shoshilib olmang bu mashinani. Yaxshilab keyin bilan maslahatlashib bu mashinani bosib oling, boy ekan. Komiljon boy akam, EQS 450. Bu mashinamiz yil 2024-yil. Atiga 3000 yurgan. Yangilik bo'lib turibdi, Komiljon boy akam. Bekorga bu mashinani komfort demadim. Komiljon boy akam, mana bundoq qilsangiz bagajlarni ham o'zi ochib beradi-yu. Men bagajini qarang kengligini. Men bu ikkinchi qavatiga mazza qilaman-de. Komiljon boy akam, salonlarni qarang, ideal bo'lib turibdi-yu. Mana bu knopkalarda sigina boshqaruvsiz bo'ladi-yu. Даже alkantara ham ishlatilgan. Mana bu simli подсветка larga nechi. Mana bu ikkita tabloni qarang kattaligini. Tablodan hamma narsani boshqarib ketsangiz bo'ladi-yu, boy akam. Multi rullarni qarang, bosib yuborsangiz mazza qilsangiz kerak bu mashinada, boy akam. Iloyim hammamizga bunaqa mashinani nasib qilsin. Endi shuncha harakat qildik. Bitta obuna bilan bitta layk qizartirib keting, boy akam. Voy voy voy. Mana bu orqa eshiklarni olsangiz haqiqiy nemislar hidi kelib turadi-yu, boy akam. Обдув обогрев lari bo'lsa, mana bu yerda konditsionerlar chiqib tursa, mana bu yerda panorama tomlarni qarang. Mana bu yoqqa pullar solib qo'ysangiz, mana bu yoqqa telefoningizni qo'ysangiz, boy akam, ketadi-yu. Bu mashinani egalari 93 ming deyishdi. Boshni qotirmang dedim, 88 mingga tushirib qo'ydim, boy akam. Maslahatim, bosib oling bu mashinani. Komfortlar juda ko'p, boy akam.